Salom do'stlar, agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin. Eslatma uchun uzr so'raymiz. Yoshim 24 da, haligacha bir marta ham ayol yoki qizlar bilan qo'shilmaganman, ya'ni o'zim xohlamaganman. To'yimgacha qo'shilmasam buning salbiy ta'sirlari yo'qmi? Qaysi organni ishlatsak, o'sha organga inson organizm qon beraveradi. Qaysi organni ishlatmasak, organizm uni osh choynonga o'tkazib qo'yadi. Ya'ni buni bir konservatsiya holatiga qilib qo'yadi. Lekin ana o'sha organni inson ishlatishi boshlasa, organizm yana unga qon berishi boshlaydi va bu organ ishlab ketaveradi. Endi faqatgina ayrim holatda o'sha men hozir hech kimga to'ydan oldin aloqa qilinglar deb da'vat qilish niyatim yo'q. Endi agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ayrim holatda shu erkak kishida qandaydir bir qo'rqish paydo bo'lishi mumkin. Hali jinsiy aloqa oldi qilishdan. O'sha o'ylangandan keyin bu qizligini ola olamanmi yoki yo'qmi degan bir qandaydir qo'rqish paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun men tavsiya qilardim shunaqa yigitlarga shu to'ydan oldin bir ro'y kelib hech bo'lmasa ruhiy bir dalda urologdan olib ketish va bizda shunaqa dorilarimiz bor bir marta ichganda o'sha bu erkak kishi qo'rqadimi qo'rqmaydimi baribir unga farqi yo'q o'sha jinsiy aloqa qilish qobiliyatini tiklab berish tiklash xususiyatiga ega bo'lgan shunaqa bir dorilarni menimcha berib yuborish kerak deb o'ylayman.